Assalomu alaykum aziz obunachilar, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Aziz do'stlar, biz kunlikdan kun ko'radigan nogiron ayol loyihasiga yetib keldik. Qadrdonlar, bizda hozirda Sberbank kartamizga bor yo'g'i 2998 rubl pul yig'ilibdi. Bu pul bilan hech narsa boshlab bo'lmaydi. Opani O'zbekiston kartalariga ko'pchilik pul tashlolmabdi. Bugun kecha opani o'zlari borib tumonga yangi karta ochtirib, kliklarni hammasini ulatib kelibdilar. Ekranda qoldiramiz o'zlarini Xalq banki kartalarini va musofirda yurgan jigarlarimiz uchun Sberbank karta qoldiramiz qadrdonlar. Sberbankka bog'langan telefon nomer qoldiramiz. Befarq bo'lmanglar qadrdonlar. Bittadan like ni bosib qo'yaylik. Qayerdagi faxsh videolar chiqsa, yarim yalang'och qizlar chiqsa, 100 minglab like'lar yig'ilib ketadi. Lekin mana shunday bir onaxon birovlarning uyida sig'may, ko'chada hamda yashab turgan payti ko'pchilik ko'rib ko'rmaslikka olib ketyapmiz. Aziz do'stlar, sizdan hech narsa ketmaydi. Bittadan like ni bosib qo'ying. Tanish bilishlaringizga mana shu videoni 5-6 ta tanish bilishlaringizga yuborib qo'ysangiz, xudo xolasa, mana shu opaga ham chiroyligina qilib bir uylarni qurib beramiz. Komil do'stimiz, usta do'stimiz biz bilan kelgan. Xudo xolasa, assalomu alaykum yurtdoshlar. Assalomu alaykum Xalq dardi kanalining kuzatuvchilari. Hammalaringni topganlaringga baraka bersin Allohim. Hammalaringizga kuch-quvvat bersin. Musofirdagilarni eson-omon uyga kelishini tilab qolamiz. Nima deymiz, mana shu yerda endi nasib bo'lsa shu yaxshi ishni boshladik. Mero oshnamizni ham endi qo'ldan kelgancha biz ham o'tgan safargidek yordam qilishga harakat qilamiz. Gap yo'q, xudo xolasa. Aziz do'stlar, hozirda 3000 rubl pul yig'ilgan. Bu bilan yana bir bor aytamiz, hech narsa qilib bo'lmaydi. Qo'limizdan kelgancha, kimning qo'lidan qancha kelsa, 10 rubl, 20 rubl, 100 rubl, ihsonda katta kichigi yo'q. Ihsonning mukofoti faqat ihsondir. Opani akalari bir moshin qum, bir moshin sheben olib beryaptilar, zakaz qilganlar, ertaga kelib to'kib ketadi. Undan buyog'iga 1 tonna sement olishimiz kerak boshlanishiga. To'g'rimi? 1 tonna sement olib tursak, 400 qanchaga oldik? 10 qopni. Hozir tushgan. 40 mingdan beradi. 400 mingga beradi. 400 ming bo'ladi. 800 mingga sement olishimiz kerak. Xo'p, Apalavka tam boshqalari bilan 1 million bo'ladi. Bo'ladi. 1 million bo'ladi. 1 million yig'ishimiz kerak hozir. Faqatgina sement uchun. Bu yog'iga tosh olishimiz kerak. Tosh olishimiz kerak. Toshni bir moshini 900 ming so'm ekan. Mana 1 million 900 ming so'm. 1 million 900 ming so'm hozirda pul yig'ishimiz kerak. Mana shu loyihani boshlashimiz uchun. Bizda hozir где-то 3000 rubl bor. Bu degani 138 bo'lsa ham где-то qancha bo'ladi shunda? 300 ming, 390, 400 mingdan sal ziyodroq pul bor. Bu hech narsa bo'lmaydi qadrdonlar. 2 million pul yig'sak, mana shu opani uyini boshlasak bo'ladi. O'zlarining kartalari va Sberbank kartalari, shunga befarq bo'lmaymiz qadrdonlar. Bu yog'iga endi sizlarning maslahatlaringiz kerak. Bu uyda surdirib tashlashimiz ham kerak. Pogruzchik примерно qanchalar oladi sutdaylashga? Pogruzchik menimcha shu bir 2 soat ishlasa agar taxminan shu 400-500 atrofida oladi. 400 ming, 500 ming atrofida bunga 2 million bo'ladigan bo'lsa 2,5. Birinchi ochirib buni surdirib tashlashimiz kerak. Ertaga derazalarni, eshiklarni hammasini olib tashab, shiferlarni olib tashab, sug'urishga, boyagi buzterlashga tayyor qilib qo'yamiz. Bu yog'i endi hammasi sizlardan. Podдержка qilmasak, qadrdonlar, ahvol juda ham og'ir ko'rib turibsizlar. Terishda nimadan qilsak yaxshiroq bo'ladi, Komil? G'ishtdan. G'ishtni hozir loyg'ish ishlatsak yana shu ahvol. Loyg'ish ishlatsak yana vahmak bosib ketadi. Chunki cho'l bu yog'i birdan vahmak boyagi. Qurt vahmak nima deb ko'pchilik yozyapti? Ko'pchilik nima deydi? Sariq qumurtqa deydi. Mana qayerdadir taxtakana deydi uni. Taxtakana deydi. Shu xullas mana shu taxtani mana loyda yeydigan bir sariq bo'ladi-ku. Iloji boricha loy ishlatmaslik kerak-da bunga. Bunga loy ishlatmaslik kerak. Hozir press blok olayotgan bo'lsak, u opa juda qiyin u. Qishda uyda isita olmaydi. Oddiy blok bo'lsa-chi? Oddiy blok, shu press blok, oddiy blok farqi yo'q. Sement blok bo'lsa bo'ldi. U uyda isita bo'lmaydi. Teradigan bo'lsak, uyda isita bo'lmaydi. Pishig'ishga salgina qiynalib qolamiz. Pena blokdan tersak. Pena blokdan mana xudoga shukr katta-katta uylarni ham qilib terib yuribmiz a. Issiq, qishda issiq bo'ladi, yozda salqin bo'ladi. Bu yana o'ylamanglar, Komil o'zini blok. Yo'q, menga farqi yo'q. Men Komil o'zini klientlari o'ziga yarasha. Hozir tayyorlasham-ku yo'qda hozir. Bu yerda opaga, bizaga shu opaga qulay bo'lishi kerak. Eng muhimi shu. Issiq sovuq qilish uchun iloji boricha buni tepasiga qamish ham qo'ymaslik kerak.
Tepasiga? Ha, tepasiga qamish ham qo'ymaslik kerak. Chunki qamish qo'yildimi, o'sha taxta qo'yganimiz qamishni juda yaxshi ko'radi-da u. Boyagi. Ha, vahimay o'sha taxtakani qamishni juda yaxshi ko'radi. Shu sababdan taxta boyagi rekalarcha yeb taylayapti. Bu yoqda endi sizlarning maslahatlaringiz kerak. Kommentariyaga fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Qanday qilsak, nima qilsak. Faqatgina ko'rpaga qarab oyoq uzatamiz, tushadigan mablag'ga qarab bu opani uylarini qurib beramiz. Qani hamma yaxshi podдержка qilsa, chiroyli qilib penoblokdan 2 etaj qilib uy qurib bersak. Lekin tushadigan mablag'ga qarab biz ham harakat qilamiz. Har doimgidek tushadigan pullaring отчети bilan kimdan qancha tushyapti va qayerga ishlatilyapti. Qadrdonlar, opani o'zlarini telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Kimdir qanaqadir boyagiday ehsonlari bo'ladigan bo'lsa ham bemalol telefon qilib o'zlariga ham ehson qilsanglar bo'laveradi. Xo'p, Said opa, uydamisiz? Assalomu alaykum yana bir bora. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Komil mikrofoningni bergin. Xo'p, qadrdonlar, mana shu yerda hozir opa kun kechirib o'tiribdilar mana. Biz hozirgi paytda konditsioner tagida issiqda dam oladigan bo'lsak, opamiz mana shu yerda yashab turibdilar. Shuning uchun befarq bo'lmaylik qadrdonlar. Bittadan like-ni bosaylik, qo'limizdan kelgancha 20 ming, 10 ming O'zbekistondagilar, Rossiyadagilar 100 rubl, 50 rubldan podдержка qilsak hech narsa emas, ko'pchilik bilan birdan bitib ketadi. Uylarini chiroyli qilib beraylik. 18 yoshga kirgan qizlari bor, turmushga berishlari kerak. Endi bu uyda tasavvur qilinglar, qanday qilib to'y qilsa bo'ladi. Chiroyli uylar bo'lsin, Xudo xolasa to'ylar bo'lsin. Charchamayapsizmi opa? Bo'ladi. Telefonlaringizni ulatib keldik klikka hammasini. Pullar tushadi endi muammosiz, nasib bo'lsa. Oldingi kartangizga ko'p pul tushmabdi, ko'pchilik telefon qildi. Pul tashlamayapmiz deb. Nima deysiz sizni kuzatib turgan yurtdoshlarimizga? Minnatdorchiligimni bildiraman. Uzoqda yurgan yurtdoshlarga, musofirda yurganlarga, nima saxovat qilayotgan nimalarga minnatdorchiligimni bildiraman. Duo qilyapsizmi haqlariga? Haqlariga duo qilib, anavi qilaman. Bugun chiqmadingizmi ishga? Yo'q, bugun chiqolmadim. Ish shuni karta bilan muammo bo'lib, ish kecha olmay yotaman. Shuni to'g'rilatira oldim endi nasib bo'lsa. Shu uylarni nima bitkazsam keyin chiqib paxtaga chiqaman deb o'tiraman. Nasib inshaalloh. Paxta sezon boshlanadi ham yog'iga. Necha kilo terasiz paxta? Teraman, bo'ladi. Qancha endi? Bunday o'rtacha. Shu 60-100 kilo bo'ladi. 60-100 kilogacha terasiz. Gap yo'q. Do'stlar, mana shunday. Hozir faqat hamma narsa kelib sizlarga taqalib qoldi. 2 millioncha pul yig'sak, kelib birdan boshlab yorardik pulni. Ishni boshlab yorardik birdan. Hozir yana bitta video olib ketyapmiz. Ehson qilganlardan Alloh rozi bo'lsin. Bu yoqqa ham befarq bo'lmaylik. 2,5 million pul kerak bo'lar ekan. 500 ming pogruzichga bersak, surdib tashlashga 800 ming sement apalovkalari bilan 1 million bo'ladi va 900 ming tosh. Undan yog'iga keyin bitta fundamentda usta haqqisini yig'ib tashlasak, oz-ozdan bu o'g'lan shunday asta-sekin ketaveradi. Keyin g'ishga hammamiz bir harakat qilib pul yig'sak, Xudo xolasa sizlar podдержка qilib tursanglar, chiroyli bo'lib ketadi, opa. Mana shu sizga ehson qilib turganlarda har doim duo qiling. Uylari mana shu ahvol shuga turgan ham bo'lgan ekan oldin. Bo'lib, shu yomg'ir nimalarda cho'kib ana bo'libdi. Shu sement qilishga sharoitim yetmayapti. Shunga nima qiluvdim. Opa kam gaplar to'g'risi mana juda ham xijolat bo'lib, nima qilib gapira olmayaptilar to'g'risi. Endi to'g'risi videomizdan faqat gap bo'lib qolyapti jigarlar. Mana shu videoda o'zi yig'ib tashlaylik. 2,5 million bo'ladigan bo'lsa, unga 17 ming rubllar bo'lar ekan, 3 mingi bor. 14 ming rubl yig'ib tashlaylik. Mana shu videoni o'zida bir 14 ming pul yig'ib tashlaylik. Davlasa sirraz ishni boshlab yoramiz. Hammaga kattakon rahmat, befarq bo'lmaganlaringiz uchun. Bu yog'iga sizlarni podдержкаларingizni kutib qolamiz. Hammalaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Hammalardan ham minnatdorchiligimni bildiraman. Mana shu qizim bilan
Şurada katta qiz bilan yotish sharoitim juda og'ir bo'lyapti. Shuning uchun sizlarni ishlaringizga nima qo'shasin, rivoj bersin. Iloyat, sizlar ham shu nimalarda har kuni duo qilaman sizlarni ham. Hammalardan Xudo rozi qilsin. Shu ayol boshim bilan qilishga sharoitim yetmayotibdi. Shuning uchun ilojim yo'q. Katta qiz bilan bu ko'chada yotib ham bo'lmaydi. Birda sharoitim juda qiyinlashgani uchun ilojim yo'qligidan nima qiluvdim.